oktyabrning oxirida biz mana bu ikki jamoa o'rtasidagi o'yinni kuzatib boramiz va o'yin o'tkazadim. Toshkentliklar qabul qilishadi. Avvaldagi maqsadlardan ko'ra yuqoriroq menimcha o'yin detallarga oydinlik kiritib olishdi. Temurxo'ja Abduxolid hamda Milomit boshqa kamni aytib o'tdim. Yordamchilar Islom Azimov hamizga havola etaman. O'qib eshittiraman. Ungacha ba'zi ma'lumotlarni 3-chi pog'onada boshladik do'stlar. E'tiborimizni maydonga qaratamiz. Birlamchi raqamlar ham aytildi. Endi raqamlardan so'ng ismlarga navbat yetmoqda. Bunyodkor jamoasi futbolchi va uzatmani ham berdim. Bu safar endi 4-chi raqamdagi Axadov uzoqlashtirmoqda. So'g'jonaning hujumini boshlab berdi deyishimiz ham mumkin. Aniq uzatma Yovovich bu xavfli bo'lishi mumkin. Yovovichda yaxshi pas bor, o'tyapti Doriyev. Yomon emas, darvozabon ham javob qaytara oldi. Chendagi unday deyotganimni birinchi davradagi o'yinni eslaydiganlar tushunishdi. Endi balki eslolmayotganlar, balki bilmaydiganlar uchun aytib o'taman. Bunyodkor darvozasiga mana shu 14-chi raqamdagi Lyubcho Doriyev 3 marotaba gol urgan birinchi davrada. Nazarimda bitta imkoniyat bor So'g'jonada Doriyevda balki shuning hisobiga ozgina mehmonlarni ustun deyishimiz mumkindir. Mana imkoniyat Zakiyev ofsayd bo'lmasa zarba va bu safar ha ofsayd yo'q edi. Burchak ko'rsatilmoqda. Bunyodkor javob berishi lozim. O'z maydonda harakat qilmoqda. Stadionda oz bo'lsa-da muxlislar bor. Avvalgi uchrashuvlar yana mehmonlar. Doriyev saqlayap qoldi. Jarima donchasi ichida sheriklar qayerda ekanini ko'rib olyapti Doriyev. O'zi zarba yo'lladi va darvozabon to'pni egallab olmoqda. Bunisi eng kuchlisi edi. Uchtasi emas, ikkitasi aniq chiqdi. Bunisi va bitta avvalgisi bor edi. Qolgan ikkitasi bir noaniq, yana birini mana shunday legionerlardan biri. Yovovich zarba. O'mas. O'xshamadi. Jonli devordan o'tgani yo'q. Bunyodkorda balki imkoniyat bo'lar, urada aniq berdi, bu yoqiga ham davom ettirish kerak. Ha, yaxshi Olimjonovni ko'rdi Temurxo'ja. Muzaffar ham aldab o'tdi va davom etmoqda. Olimjonov zarba yo'lladi. Darvozabon egallab oldi. Zarbasini aytmasak, aslida pozitsiyasi ampluasi himoyachi, lekin bugun emas, mavsum davomida yuqoriroqda. Chiroyli harakatlar, xavfli vaziyat, darvozabon qutqardi oldinga chiqib va undan avval qoida ham buzilgan ekan. Daqiqa ichida yana to'xtalish yuz beryapti. Bunyodkor. Noaniq uzatma. Bo'ldi. Birinchi bo'lim nihoyasiga yetdi do'stlar. 0-0 Bunyodkor So'g'jonov O'zbekiston Superligasi 22-chi turdan o'rin olgan. Ikkinchi taymimizni kutmoqda. Hozircha tanaffus. Gol. Dostombek Mirzarayev uchrashuvni boshlab berdim va biz tarkiblarni yodingizga solib o'tamiz. Mana imkoniyat endi So'g'jonada zarba, xavfli zarba va yana endi ustunni. Ma'qul ko'rdim. Salimov takroran ko'ryapmiz. Bu orada esa juda aniq zarba yo'llandi. Hech narsa uzatmalarga tayanayotganda ham omadsiz chiqdim. Foydalana olishmadi, lekin davom ettirish. Filipovich. O'tdi qizig'i, mana imkoniyat. Zarba va gol! Luis oxir oqibat o'sha zaxiradan maydonga tushgan futbolchi. Darvozani ishg'ol qilmoqda. Hozirgina bir imkoniyati bo'lgandi. Kachorri, Luis Kachorri. Bunyodkorga favqulodda muhim bo'lgan golni urib bermoqda. Ha do'stlar, shunday. Bu mubolag'a emas. Onlayn jadvalni hozir ko'rib chiqamiz. Golni ko'rib olaylik, keyin nazar tashlaymiz. Aylandi, to'g'riladi, imkon berishdi, bir necha soniyalarni hadya qilishdi va bu sovg'adan foydalandi.
İtalya'da tavallı topgen futbolcu. 26 kun yaxshi to'g'rilab oldi, e'tibor qarating. Hech kim ortiqcha qarshilik ko'rsatmadi. Mana bu Luis. Sog'diyona harakat qilyapti endi. Saqlab qolishda imkoniyat bor. Zarba yo'llandi va darvozabon qaytardi. Balki to'g'ri qilgandir. Sog'diyona. Suhrob Zatov Soyibov. Bu endi Yovovich. Yovovich xavfli vaziyat va o'tib ketyapti. Faqat va faqat omad hozir. Qutqardi. Bunyodkor yaxshi, xavfli zarba va hozir ikkinchi golni urishi mumkin edi. Toshkentliklar Aslonov Zaytullayev juftligi bilmadim endi u yerda aynan qaror kimdan chiqyapti yo'q. Chapanot Sog'diyona hujumda. Xavfli zarba va gol! Yana bir zaxiradan maydonga tushgan futbolchi o'zini ko'rsatmoqda. Samandarjon Mavlon Qula mana shunday ajoyib tarzda hujumni yakunladi. Faollik bor edi, chindan hujumlar soni ortgan, bosim ortgan edi va oxir oqibat Sog'diyona maqsadiga erishmoqda. Barobar. Mana takroran ko'rish mumkin. Chapdan Alek Zateyev yetkazib berdi. Va hujumchi chiqib keldi mana e'tibor bergan bo'lsangiz, bu topgacha bordi, turgan nuqtasiga emas, o'zi harakat qildi himoyachilar. Bo'sh kuchni ham yetib tushdim. Ya. Bo'sh kuch maydonda nima qilyapti? Qonlar murabbiyi olish mumkin emas, chiqdi qizil bo'ldim. Bo'sh kuchga chiqish eshiklari ko'rsatilmoqda. Juda yashaydi murabbiy. Qizishadi, emotsiya ko'rsatadi, lekin o'zini murabbiy ekanini ham oxir oqibat haligi his qilish kerak, unutmaslik kerak. Yovovich, Vladimir Yovovich biroz markazga o'tdi. Aniqmi? Yo'q, noaniq o'yin. Bo'ldi. Mana shu lahzada xushtak chalinmoqda. Bunyodkor Sog'diyona 1-1 22-chi turdan o'rin olgan uchrashuvda durang natija qayd etilmoqda. Yaxshi o'yin bo'ldi. O'ziga kela olgani uchun bu ochkoni ishladi. Ko'proq vaziyatlardan foydalana olmadi. Shu o'rinda mana shu nuqtada biz ham sharhni yakunlaymiz.